yoshlarni boshini aylantirayotgan bir bola bor, Abdulloh Zufar degan. Bu masala ko'chaga to'tta odam chiqib olib, "Men xalifaman" deb e'lon qilib, butun musulmonlarga o'zini gapini majburlab o'tkazadigan ish emas bu. Bütün dünya bu içi 50 binden aşık adam asırda turibdi. Sorasiz bana şu cevabı, ben gapirib qo'yganman, bu narsa qachon aniq bo'lsa ham men gapirganman deb beraman shu javobni. Jilpanglashni qarang. Keyin ularga omonat deyapti. Hech kimga tashlamadi desa, qanaqa omonat deyapti-da 10 minglik guruhga tashlab olyapti. Mana Abdulloh Zufar gapi deb. 10 minglik bu bolaga ergashgan, buni atrofidagi odamlarning gapini qarasangiz, sen deydi jahannamda yonasan. O'zini qahramon ko'rsatyapti 5-6 ta bolaning ichida. Lekin qahramonlik emas bu. Bu xiyonatning reaksiyasi. Odamlarga keltirgan zararlaringga javob bermaslik uchun la'natlashamiz deysan. Bir xil gap bu. Dindan siyosiy maqsadda foydalanish uchun harakat qilayotgan to'dalar, guruhlarni faoliyatlarini, funksiyalarini o'rganishimiz kerak. Islomda o'sha oxiratga tegishli masalalarni Alloh subhanahu va taolo o'zini zimmasiga oldi. O'lgandan keyin bo'ladigan hodisalar vijdoniy masalalar bo'lib qoldi. Mana bir inson dunyodan o'tsa, oxiratda nima bo'ladi? Qabrda qanday savol javob bo'ladi? Qabrdan turgandan keyin nima bo'ladi? Hisob kitob qanday bo'ladi? Jannat do'zax nima bo'ladi? Bular insonning vijdoniy masalalari. Kimgadir atchot topshirishga majbur emassiz bu haqida. Siz bilan Alloh o'rtasidagi ishlar, iymoniy, g'aybiy amallar ular. Ko'pincha mana shu g'aybiy, iymoniy, vijdoniy amallardan ya'ni foydalanib odamlarni harakatlarini suiiste'mol qilish ko'zga ko'rinadi. Qo'liga qurol olayotgan, o'zini yaqin odamlarini adashganga chiqarayotgan, ularga qurol o'qitib otaman deyotganlarni aksariyat bilan gaplashsangiz, o'lsam shahid bo'laman. 70 ta xurmanga naqd kutib turibdi. Jannatda abadiy bo'laman, dunyo oddiy joy, dunyo musulmonga zindon, shunga o'xshagan gaplar bilan davom etadi. Gaplar to'g'ri, lekin unga tegishlimi yo'qmi, unisi to'g'ri emas hali. Unisi aniq emas. O'sha odamlarga qarasangiz, o'zlarini shunaqa o'yin, siyosiy taktikalarni qo'liga tushib qolganligini ko'rasiz. Har doim Qur'on oyatini o'qisa, o'qigandan keyin ana, ko'rdingizmi, sizga tegishli bu deydi. Yomon gaplar bo'lsa, misol uchun, oxiratda jahannamga ketish kerak bo'lgan narsalar bo'lsa, mana ko'rdingmi, san haqingda gapiryapti deydi. Ya, san haqingda ham emasmikin bu? Nimaga faqat senga qarshi bo'lgan odamlarga Qur'on Karimda yoki hadis shariflarda kelgan tahdid gaplarini qo'llaysan? Nima turtki bo'lgan bo'lishi mumkin bunga? Siyosiy faktor turtki bo'lgan. Diniy tuyg'ulardan suiiste'mol qilish bu. Yaqinda o'sha ilmiy masalalarda biz endi suhbatlarimizni ko'pchilik kuzatib kelyapti. Yoshlarni boshini aylantirayotgan bir bola bor, Abdulloh Zufar degan. Yosh bola. 30ga kirib kirmadi yo'q shu bola hali. 24-23 yoshidan boshi aylantirish boshlagan. Endi unga boshi aylanishi mumkin bo'lgan odamlar yoshi katta odamlar emas. 16 yoshdan shu 25 yoshgacha bo'lgan bolalar unga laqqa tushadi. Shunaqa hissiyot davri, gormonal o'zgarish payti, qiziq, ajoyib haligi olam shumul ko'ringan narsalar unga jozibador ko'rinadi va shu bilan qo'lga tushib, o'shani orqasida pattalab, pittalab yuradi. Siyosiy masalalarga aralashdi u. Ya'ni Iroqda IŞİD degan bir davlat qurildi, to'g'rimi? IŞİD. IŞİD nima edi? Iroq va Shom islom davlati. Arabchada Da'ish, Davlatil Islam fi Sham va Iroq. Yoki Iroq fishan Shomdagi islomiy davlat nomini oldi bular. Xalifa deb Bag'dodiyni e'lon qilishdi va bizga ergashmaganlar murtad dedi ular. Bizga kelib bay'at qilmasalaring, sanlar murtadsan, agar biz bostirib boramiz, qo'lga tushsak o'ldiramiz deyishdi. Biz o'ldirmaguncha kelib bay'at qilib olsang qutulasan deyishdi. Rosa to'polon bo'ldi.
Bayat degani o'sha xalifaman deb e'lon qilgan odamga borib qo'l berib, sen nima desang itoat qilaman, Alloh va Rasulini gapida, Qur'onning buyrug'ida senga itoat qilaman degan bayat. Bayat degani o'sha komandirni buyrug'i ostiga kirish, qasamiyat ichish. Qasamiyat bo'ladi-yu, qasamiyat qilishi bir ko'rinishi, islomiy ko'rinish. Bu mavjud bu. Payg'ambarlarning hisolatu vasallam bayat olardilar. Bayatdan keyin odamlarga o'zlariga zimmasiga yuklardilar vazifalarni. Nima bo'ldi? Ular chiqqan paytida, hali endi boshlagan paytida Iordaniyada 126 ta butun dunyo musulmon ulamolari ichidagi kengash, katta olimlari chiqib ularga o'sha Daishdagi, IShIDdagi odamlarga xat yozishdi. IShIDda ham yosh bolalar, yosh yigitlar edi. Yoshlar asosan. Xat yozishdi. Ularga aytdiki, din sizlar o'ylaganchalik, sizlar talqin qilayotganchalik ish emas. Sizlarni bu joyga kelib bu xilofatni e'lon qilishinglar shar'iy asoslarga suyanmagan. Bu masala ko'chaga to'tta odam chiqib olib, men xalifaman deb e'lon qilib butun musulmonlarga o'zini gapini majburlab o'tkazadigan ish emas bu. Deyishdi, ochiq xatni o'zbekchasi bor. O'qiganlar bordir, o'qimaganlar o'qisin buni. Hazrat rahimahullohning ochiq xat degan kitoblari bor. O'sha 126 ta olimning ochiq xatini tarjimasi va sharhi. Sharhi o'zbekcha. O'sha kitobni o'qimagan odam diniy funksiyadan siyosiy maqsadda foydalanish taktikalarini tushuna olmaydi. O'qish kerak u kitobni. Yozishdi. O'sha paytlarda biz buni targ'ibotchisi bo'ldik. Aytdik, maqolalar chiqardik, gapirdik. Shunda Abdulloh Zufar chiqib olib bizni xalifaga qarshi chiqishlikda ayblab, murtad bular. Undan savol so'raganlarga hozir eng to'g'ri yo'l IShIDning yo'li, o'sha yerga boringlar qilib, rosa odamlarni o'sha tomonga pachka-pachka jo'natdi. Vagon-vagon ketdi odamlar. Odam savdosi ya'ni qo'shtirnoy ichida. Odamlar miyyalari o'zlarida bo'lmagandan keyin arendaga berilgan miyya o'sha arendaga olingan odamga ishlaydi. O'zi bilmaydi qayerga ishlayotganini. IShIDga qo'shildi. Qo'shilib, hozir mana shu kunda biz bilamiz, mehr operatsiyasi necha marta bo'ldi? 3 marta bo'ldi. Mehr operatsiyasi qanaqa operatsiya u? Mehr nomi mehr. Mehr rahma kelib, asir tushib qolgan bizni vatandoshlarimizni olib kelish operatsiyasi. O'shanga nomi mehr uni. Qayerdan olib kelishyapti? Abdulloh Zufarga o'xshagan sharlatonlar odamlarni boshini aylantirib jinoiy to'daga qo'shib yuborgan va ular oxiri inqirozga uchrab asirga tushib qolgan yosh bola ayollar, bola chaqalari bilan qolib ketgan odamlarni qaytib olib kelish operatsiyasi. Ular ketayotgan paytda bizni murtad, kofir yaqinda kelamiz, so'yamiz degan odamlar edi. Erkaklari qayoqqadir ketdi, bir qanchasi o'ldi, bir qanchasi asir tushdi, ular jinoiy javobgarligini tortyaptida. Lekin ayollar qo'lga tushdi bular. U Suriya bilan Turkiya o'rtasida PKK degan, PKK, PYD, DHK, PC degan guruhlar bor. Kurdlar guruhlari, kurd. Kurd ishchi partiyasi bor. O'sha ishchi partiya ateist, ya'ni dahriy, xudoni yo'q deydigan jamoa, ular mana shu urushlar mobaynida Amerikaning qo'llab-quvvatlovi bilan turgan odamlar. Amerika ularga har doim instruktor beradi, qurol-yarog' beradi, planlarni chizib beradi, o'zlarini maqsadlarga ishlatadi. Ularning da'vosi bor. Buyuk Turkiston davlatini, Kurdiston davlatini qurish. U ham siyosiy da harakat. Katta boshlig'ini oti nima edi? Abdulloh O'jalon edi. Abdulloh O'jalon, laqabi Apo. Hozir zindonda turibdi. Turkiya ushlagan uni. O'sha tashkilotni terrorchilari, dahriy terrorchilar, ateistlar. Shularni qo'lida IShID terrorchilarini bolalari, ayollari asir hozir. Bütün dünya bo'yicha 50 mingdan oshiq odam asrda turibdi. Shundan bizga hozir taxminan 200 ga yaqin undan ko'proq keldi, olib kelindi. Yana bor. Biz O'zbekistondan o'tda 1000 dan oshiq odam bor. 2000, 3000, 5000 atrofida menimcha odam bor. O'zbekistondan. O'shalarni o'sha jinoiy ko'chaga
yani davat kılıp kirgiz varken ideolog kim? Abdullah Zufar. Köpte ona kadar. Bittesi şu. Avazları var. Avazlı haberleri var. Ularını tarkata tarkata ne kıldı? Müslümanlarını başını teşvişe tıktı. Uşa payette gepirdik ular gibi biz. Öy. Notoru kılıyapsan. Bu ne kamaz? İslam sen etkendisin geri adam buldurduken dinmez. Dersek bizge kafırsan, murtatsan deyip her geplarını yapar işte. Arada ne mi buldu? Kaldı bir avazıyan barıdı bunu. Katta kaldı. Evet, tekrar. Arada ne mi buldu? İşit, Türkiye'nin askerleri tamamından tarumar kılındı. Aldın işitke, işitini bahane kılıp Suriye'ye, Amerika, Rusya'ya kırıp ötü. Yani siyasi uruş başlangıydı dedi. Kurallı uruşka eğlenip, birbirini öldürüp, şaka kuvvet oldu. Türkiye karası, işitini bahane kılıp, hemme kırıp kire uğradı. Hemme kırıp Türkiye'ye mamma kıla uğradı. Amerika'ya ne mege Kürtler'e sen kural biri yapsan dedi Türkiye. Amerika bilen Türkiye ortasında harbi kelişu var. Harbi hamkar. Sizler harbi adamsizler. Harbi hamkarı çünesler ne dediğini. Harbi hamkar Türkiye'ye muamma tuğdur yetken, Türkiye terrorçu deyip ilan kılgen Kürtler'e Amerika kural biri yaptı. Türkiye soru yaptı. Ne mege sizler Kürtler'e bizge muhalif bugün kurallı TUDE'ye, cinayetçi grupki kural biri yaptılar dese Amerika IŞİD'ke karşı biri yaptı dedi. Bahane. IŞİD'ke karşı biri yaptı dedi. Şimdi Türkiye soradı. IŞİD'ke karşı raketini vurup çürediğen kural biri yaptılar. IŞİD'de raketi yok ki. Hala akıllı. O ne mi kadar o kurallı? Biz işte tabii ki bu. Şimdi okşayan topalarlarda Türkiye karası vaziyet Türkiye'ye karşıya mı oynanı yaptı? Suriye'ye ki oyun anık. Türkiye'ye oyun tüzülü yaptı. Şimdi Türkiye 4'te 5'te operasyonu utkazdı. Afrin operasyonu utkazdı. Yani halatını azat kılış. Başka özüge muhalif bugün cemiyetlerge karşı özü kirdi cenk sahasıge. Kirip işitini asasen tarumar kigen şu. Türkler buldu. Aslında Türkler. Başka kim demedise desin. Türkler kirdi ve ha uşak cahide Suriye'ye muhalif bugün kural kütergen cihadi namı gruplarını birleştirdi başını. Tahrir-i Şam, Hayat Tahrir-i Şam, Ahrar-i Şam, Cebhet-i Nusra, Ceyş-ül Hur kebi. Biz de Özbeklerden teşkil tapken Ketibet-i İslam, İmam Bukhari, Tavhid ve Cihad ketibeleri kebi gruplarını birleştirdi. Birleştirip ularının tepesinden nazaratını ornattı ve işitini tarumar kıldı. Ben bu siyasi meseleni biraz açıyetkenimin sebebi o şey dini faktörden faydalanıyetken adamlarını kimge oynayıp yürgenliğini aç. Ular dini meselelerde mez kılıyetken hareketleri. Siyasi meselelerini içindeki kovurçaklar. Bunu kayta kayta takitle yapmış. Abdullah Zufar çıkıp alıp biz doğrumuz dedi. Ahir ne mi buldu? İşit tarumar buldu. İşit yok hazır. Yani hareketteki cemaat mez. Uhlatıldı, uhlatıp uyuldu. Kada kadar hücreler kılıngan ularga yatıp da hazır ular. Daimi ular uygatsı boladigen funksiyaya ege cemaat. Uhlatıldı, Türkiye ularını sindirip taşadı, tamam. Kürtlerini koluge mecbur ötüp gitti, kaçıp ular. Türklerini koluge ötemedi ular. Kürtlerini koluge kap gitti. Türkler İdilip'te özlerini, cemiyetlerini 5 milyonga yakın adam var İdilip degen cahide. Suriye'nin cahide, Türkiye hazır bunu egellev aldı. Şimdi Abdullah Zufar çıkıvalı. O şey asırda turgen. Ateist, dahri güruhlarının içinde oturgen. Ayollarge, sallar notoru kıldılarin, tavba kıldılarin, cebhat-ı nusrugu ötlerin de bu tam onge şakrı yaptı indi. Akıllı kuşu bor adam bunu 200'liliğini kuralıydı. Lekin yok sadda balalar aldınam doğru yapırken de, kaldıram doğru yapırken de oturttu. O siz oylayın keçe işitini maktab, kim işitke varmasa hata akıllı yaptı diyetken adam. 2016 yılda sohbeti var. YouTube'da durdu.
IŞİD'deki balalar bu daveti davet kıyanı için IŞİD'ke borgan. Keyin IŞİD'ke karşı Cebhatun Nusra degen başka Müslüman cemaalar ortasında uruş bugün. Şu uruşke bunlar soru yaptı. Müslüman mı? Bu ya Müslüman? Abdullah Zufar'dan soru yaptı. Biz Müslüman mıyız? Bunlara Müslüman. Hazır uruş buraya yaptı. Bunlara karşı uruş kısak, bunlarını öldürsek. Şeriat ne dedi yaptı. Bana İslam'da dinini kanaka kılıp siyasi maksatta faydalanış. Adamlarını yani ündeyetkenlerse pülmez. Biz yakışı bile varışımız gereği. Pül bugendeydi. O adam buna kaketi var. Kaketi miydi? Püllik ideolojiye pul amalga oshgandan to'xtaydi. Bu joyda e'tiqodiy ideologiya bor. Sof tushunchadagi bolalarni IŞİD'ga chaqirgan, u joydagi bolalar so'rayapti, nima qilaylik? U jabha degan guruh bor ekan, otaylikmi desa, fatvo beryapti. Otaveringlar, o'ldiringlar. Ular kofirdan ham battar odamlar. Turkiya bilan kelishib olgan odamlar. Turkiya bilan kelishdimi? Turkiya kofir, bular ham kofir deyapti. Ochiq oydin suhbat turibdi. Açık aydın. 2016'da. 2020'de IŞİD tügegendeyken haligi ayollarını, bolalarını indi seller adaş deyin. IŞİD notoriydi özü. Ular ayollara eti yaptı. Akhir bunge sen bizi çakırdın. Seni yapayım bilen keldik bir yokkayı. Mi gendi bunlar notori deyipsen? Ben indi doğru çakır gendi mi? Ben bunların hemme yapını doğru deme gendi. İndisli tabi kılıylar, ben indislerini cebhane adamlar bilen geplaşıp bir yaka uutamayın, geplaşamayın, sizlerini kutkaramayın deyipti. O şey payetlerde bunu bir yapı var. Hazır kum, koy vereyim. Aleyküm esselamu rahmetullahi ve berekatuh. Bu mevzu, bundan işte, kança vakit buldu, çoğun duruyor avval, ama kança avval yapırılgen mevzuydu. Kiyin bunu takatılmadım. Bu narsa aniq bo'lmaganligi uchun surishtirildi va saqlab qo'yildi. Keyin yaqinda bir 3-4 kun avval, ehtimol bir haftalar avval, Ramazon ichida bir kishi so'rab chiqdi shu masalani. Bir kufr ishni qildi, nimaga bularga gapirmadingiz deb shunaqa degandek chiqib chiqdi. Men keyin aytdimki, bu masala aniq bo'lgan hali dedim. Keyin xo'p, shunday bo'lgan bo'lsa-chi deganda, men aytdim, bunday bo'lgan bo'lsa, men gapirganman. Faqat bu narsa aniq bo'lmaganligi uchun tarqatmaganman dedim. Keyin shuni tashladim, men gapirganman. Kim shuni haqiqatdan so'rasa, mana shu javobni men gapirib qo'yganman. Bu narsa qachon aniq bo'lsa, men gapirganman deb beraman shu javobni. Aniq bo'lmaganligi uchun tarqatmaganman deb shuni tashladim va omonat tarzida tarqatilmasin deb. Shundan keyin kishi shu zahoti olib shuni bir 10 mingta odam bor kanalga tashlab yubordi. Shundan keyin tarqagan hamma yoqqa, men chiqib keyin nima qilganingiz bo'ldi bo'lsam, uzr bilmay tarqatib yuboribman deydi. Keyin shuni oldirib yo'q qilguncha shu bunga tarqatib yuborishibdi yani. Bu yerda gapirilgan gap keyin nima bo'lganda ham butun jamoatga qo'yilgan hukm emas. Shu yerda ishni qilgan odamlarga qo'yilgan hukm birinchidan. Ikkinchidan endi bu ishni qilmagan bo'lsa ular o'zida hukm yo'q bo'ladi. Ya'ni men qo'ysam, qo'ymasam undan qat'iy nazar ular bu ishni qilmagan bo'lsa, voqeligida shunday bo'lmagan bo'lsa, tamom, bu narsada men xato qilgan bo'laman. Ammo endi ular o'shani o'zlari rad qilishligi kerak edi, rad qilishmayapti ya'ni. Ya'ni mavzuni tushunmasligingiz aniq, nima bo'layotganini aytib beraman. So'z o'yini qilyapti. Ya'ni turkcha qilib aytganda qivraniyapti. O'zbekcha qilib aytganda jilpanglayapti. Jilpanglayapti hozir. Buni tomog'idan ushlagan IŞİD'ning odamlari. Sen bizi kofir deyapsanmi endi deyishgan. Sani gaping bilan biz kelganmiz IŞİD'ni biz senga o'xshagan bolani dindor deb o'ylab kelganmiz deb tomog'idan ushlagan. Yo'q, men kofir demadim sizlarni deganda ovoz qo'yib berishgan. Aytyapti bu. Men bu haqida gapirgan edim. Bir odam so'radi mendan, unga tashadimda omonat hech kimga bermagin dedim. U olib 10 minglik guruhga tashab yuboribdi, deyapdi. U odam IŞİD'ga qarshi bo'lgan guruhni bolasi. Jabhatun Nusrani bolalari. Jabhatun Nusrani bolalariga IŞİD'ni adashganligi to'g'risida ovozli xabar jo'natgan. O'zi bu yoqda IŞİD'ga da'vat qilyapti. Jabhadan bir odam chiqsa, unga qarab bular adashgan, deyapdi. O'zi o'sha paytda yo. Jilpanglashni qarang. Keyin ular
ularga omonat deyapti. Kimga tashlamadi desa, qanaqa omonat deyapti-da 10 minglik guruhga tashlab olyapti. Mana Abdulla Zufari gapi deb. 10 minglik guruhda tarqayaptimi? Bu gap IŞİD-ga boryapti. IŞİD keyin buni tomog'idan ushlayapti. Sen kimni kofir deyapsan deyapti. Desa bu men harakat qildim, keyin ovozni to'xtatishlikka aslında o gap butun jamoaga tushmaydi. Men shu ishni qilgan odamlarni kofir deganman. Agar u ishni qilishmagan bo'lsa, men xato qilganman, o'zimni xato qilganman deb qochyapti. Ko'chada ham shunaqa bo'ladi-yu, internetda baqirib, sakraydi-da, ko'chada ushlab olsangiz, umuman boshqa gapga aylanadi. Akamsiz, otamsiz, pushti panohimsiz qiladi. O'shunaqa qilyapti. Qo'paroq qilganda shu. Kecha boshqacha edi. Kecha eshitdim, jam vaqtda yotuvdi. Orqadan orqadagi odamlarni ham haliga zapozno ushlab turgan bu. Zahirada ushlab turgan. Mabodo bular uxlab ketsa, men bular bilan ham yurishim kerak. Ularga ovozli xabar tashlagan, bular adashgan degan. U xabar tarqab ketgandan keyin bular buni yoqasdan ushlagan. Yoqasdan ushlaganda bularga hozir tilini aylantirib, til yog'lamachilik qilyapti. Mana shunga erishibdi mana shu boraga. Endi men nima uchun buni hozir misol keltirdim? Aslida misolga yaraydigan bo'lamasdi. Qani sizlarga bir gap gapirdim. Dinni funksiyalaridan vijdoniy masalalarni hozir talab qilib foydalanishga harakat qilishadi. Oxiratda javob berish kerak bo'lgan masalalar bor. Oxiratda siz men o'zim javob beraman. Qabrga men o'zim kiraman. To'g'rimi? Hisob-kitob men bilan bo'ladi. O'zim bilan bo'ladi va u Alloh subhanahu va taolo bilan mening o'rtamdagi masala. U masalaga siz aralashdingiz, to'g'rimi desa, yo'q. Aralasha olmaysizki. Qiyomat kunida odam o'zini nima bo'lishini bilmaydi. Qanaqa qilib boshqa odamga aralashasiz? Bu bolaga ergashgan, buni atrofidagi odamlarning gapini qarasangiz, sen deydi jahannamda yonasan. Sen deydi qiyomatda jahannamga tushasan, ko'ramiz. Qiyomatda sen javob berasan. Voy. Sanchi. Sanchi bu gaplar faqat seni fikrlaringni qo'llab-quvvatlash uchun ishlaydimi faqat? Nima deyapsan? Ya'ni oxiratga tegishli masalalar bilan qutulsa bo'ldi. Jamiyatdagi qonun qoidalarga, o'zaro insoniy huquqlarga, meni haqlarimga tegishli masalalarni xohlagan gapini gapirishlik huquqini qo'lga kiritib olgan go'yo. Abdulla Zufar mana shunga o'xshagan fosh qilgan ishlarimizdan keyin ilmiy faktlar bular. Aytayotgan gaplarimizda hammasida ilmiy faktlar bor. İslomiy tushunchadan mutlaqo uzoq bola ekanligini, yosh bola bo'lganligi uchun buni xohlagancha o'ynatish mumkinligini isbotladik. Isbotlagandan keyin kecha va oldingi kuni yaqinda bir 10 kun bir hafta bo'lib bo'lmadi. Ovoz xabar keltirishdi menga, ya'ni tarqatgan go'yo. Nima emish? Men bilan chiqib la'natlashish kerak ekan. La'natlashish. Qur'oni Karimda la'natlashish haqida oyat bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni nohaq degan nahravon nasroniylari bo'lgan ahli kitoblar islomdan oldingi Iso alayhi salatu vasallamni diniga o'zlarini mansub degan jamoa. Ular Allohni o'g'li bor, Allohni qizi bor, Allohni ayoli bor degan jamoa. Aniq kofir odamlar. Allohni qizi bor degan odam muttafaqun alay kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Aniq bo'lgan masalaga Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qildi. Mubohala deydi. Mubohala degani la'natlashish. Agar to'g'ri bo'lsalaring, Allohning la'nati menga bo'lsin. Agar men to'g'ri bo'lsam, Allohning la'nati sizlarga bo'lsin. Farzand bola-chaqalaringizga bo'lsin. Men xato qilsam, meni farzand bola-chaqalarimga bo'lsin degan da'vo bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha mushriklar bilan shu mubohalani qilganlar. Chiqib kelinglar, la'natlashamiz deganlar, ular qochib ketgan, kelmagan. O'sha oyatni endi olib menga tashlayapti. Kel la'natlashamiz deyapti menga. Unga ergashib yurgan odamlar ana Zufar to'g'ri ekanda demak deyapti. Shuncha xato bo'ldi, yo'qoldi, ko'z ko'r bo'ldi yana. Odamlarni jinoiy faoliyatni qurboni bo'lganligi esdan chiqdi. Bitta gap bilan yana aldayapti. U gap nimaga aloqador? Oxiratga aloqador. La'natlashish dunyoga aloqasi yo'q uni. Oxiratda Allohning la'nati bo'lsin degani. Vaziyatdan qutulishga harakat qilyapti. Mana shunaqangi manyovr qilib. Birinchidan la'natlashish ikkita musulmonning o'rtasida bo'lmaydi. Ikkinchidan la'natlashish shubhali ijtihodiy masalalarda bo'lmaydi. Ijtihodiy degani sizning qarash dunyo qarashingiz bor, mening dunyo qarashim bor.
ikkalasi ham to'g'ri bo'lish ehtimoli bor. Faqat faoliyat, uni tagidagi maqsad noto'g'ri chiqib qolishi mumkin, lekin ikkalasi ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Tarixda Ali radhiyallohu anhu, Ali payg'ambar alayhi salatu vasallamning kuyovlari, jannat bashoratini olgan inson, eng birinchi musulmon bo'lgan yosh yigitlardan. Shu Aliga qarshi bir jamoa "Sen kofirsan" deb chiqdi. Va ular Aliga la'natlashlikni taklif qilishdi. Havorichlar, ya'ni jinoiy guruh, qo'llariga qurol olib, oxir oqibatda Alini qatl qilishdi shular. Qanday qilib biz bunaqa masalalarda ya'ni la'natlashlik masalasidan boshqa variantga yurmaymiz? Qanday qilib? Yo la'natlashsan deyapti hozir Abdulloh Zafar, yoki Hasan xato qilgan bo'lasan. Men aytayapman. Men musulmonman. Menku qilayotgan ishimni, aytayotgan gapimni isbotini butun xalq tasdiq qilayotgan odamlar. Hayotda ko'rinyapti, maydonga chiqyapti, ming-minglagan odam tan olyapti, haqiqatdan noto'g'ri ekan deyapti. Bunga 100% ishonchim bor-da, lekin men hatto shu Abdulloh Zufarni ham Allohning la'nati bo'lsin demayman. Nimaga musulmonman men? Musulmon uya. O, unga farqi yo'q. Davay bolachaqalarimizni olib chiqaylik, hammaga la'nat o'qiymiz, la'nat tashamiz deyapti. Bundan nima kelib chiqadi? Psixologik reaksiya bu. Aybdorlik reaksiyasi deydi. Aybi bor. Aybi borda bu aybini yopish uchun boshqa manevr qilyapti. Hammaga ajoyib ko'ringan bir narsani o'rtaga tashlayapti. Xotin bola chaqalarini olib chiqaman, kel la'natlashamiz deyapti menga. Bu degani xotin bola chaqalarini ham sota oladi bu. Bu yurti, millati, musulmon xalqi, birodarini sotish u yoqda tursin. Xotin bola chaqasini erta kunda sota oladi. Nimaga? Ommaga chiqib la'nat aytaman xotinlarimga deyapti. Bolalarimga la'nat aytaman deyapti. O'zini qahramon ko'rsatyapti 5-6 ta bolamning ichida. Lekin qahramonlik emas bu. Bu xiyonatning reaksiyasi. Xoin bolalar. Xoin o'zining maqsadi yo'lida tavba qilish u yoqda tursin, davom etaveradi. Har qanday gapni aylantirib. Men aytdim, to'xta, ikkinchi variant ham bor, ya'ni uchinchi variant ham bor. Yo la'natlashamiz, yoki sen xato deyapti meni. Men aytayapman, uchinchi variant ham bor. Bahslashaylik. Kitob sunnat bo'yicha sen musulmonman deyapsan, odamlarni boshini aylantiryapsan, Qur'on shunday degan, hadis shunday degan deyapsan. Kel Qur'on shunday deganmikin, kel hadis shunday deganmikin, bahslashaylik. Xato bo'lsa men tan olaman ommaning ichida. Senga u la'natlashlikka ehtiyoj qolmaydi. Tan olaman, hattoki men borib senga qo'shilaman xato bo'lsa. Mana senga ya'ni imkoniyat. Bahslashaylik, ilmiy gapni gaplashaylik. Dinning ya'ni tuyg'uga aloqador, oxiratga tegishli masalalarini ko'tarib olib, odamlarga qilgan jinoyatingni oqlashinga hech kim yo'l bermaydi. Bu jinoyatga kim javob beradi? Farazan deylik, la'natlashdik deydik. Bo'ldi, tugadimi shu bilan? Tugadi, ha. Endi nima bo'ladi? Mana jinoyatga kim javob beradi? Ya la'natlashganmiz-ku. Kim javob beradi jinoyatga? Buni soddaroq variantini aytdim men. Soddaroq varianti bor. Bir odamdan olishingiz bor-da, qarzi bor bu odamni sizdan. Boryapsiz-da, qarzingni ber deyapsiz. Desa qiyomatda olasan deyapti. Gapidan qiyomatga iymon keltirgan zo'r bola ekan, ko'rdinglarmi deyapti degan tushuncha. Qarzi ber. Voy. Sen qarzi uxlatib olish uchun qiyomatni misol qilasanmi? Odamlarga keltirgan zararlaringga javob bermaslik uchun la'natlashamiz deysanmi? Bir xil gap bu. Mana dindan qanaqa foydalanishyapti. Bularni qanaqangi manipulyatsiya qilishyapti. Va bunga tushgan bolalarni qanday qilib qurbonlik qo'yi singari mazbahga, ya'ni qushxonaga haydashyapti. Buni oshkor qilish uchun bu suhbatlarimizni jonli shaklda olib borishimiz kerak, har doim bilishimiz kerak.